Shunda gunohning bari mendami? Bo'ynima ilib qo'ygin kelama. Sen bo'lsa farishtadek top-toza, qo'pquruq suvdan chiqqin kelama deganlaridek, hurmatli yosh, sizlarga hayotingiz uchun eng muhim ikki savolim bor. Otingiz kim edi? Nurpo'lat. Ha, Nurpo'lat mirzo, yoningizda o'tirgan suluv qizni umrlik yo'ldosh qilib olishga rozimisiz? Roziman. Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Kelin, sizni javobingiz? Roziman. Guvoh. Guvohcha. Hurmatli ikki yosh, властью данной Mahr. A? Mahr. Ha, mahr bo'yicha. Mahrga nima so'raysiz? Toyota Camry gibrid, полная комплектация, чистый Carfax, koreys. Uyalmaysanmi, yaxshi qiz Camry so'ragani? Kuyov bolani ko'ryapsanmi? Olib bera olmaydi bu senga Camry. Yo'q, mulla aka, olib beraman. Men va'da berganman. Sevgim uchun bariga tayyorman. Ey, подкаблучник. Ey, Roma. Kechirasiz, Bilol ustoz, sizni bir minutga mumkinmi? Hozir. Qancha berish kerak? Endi shu ham savol bo'ldimi? Chin yuragingdan, от души ko'nglingdan chiqqan 2-3 ming bersang bo'ladi. Yaxshi. Hurmatli ikki yosh, объявляю вас мужем и женой. Можешь поцеловать невесту. Ey, masjidda emas. O'lib qolyapsanmi? Shoshma, uyda. Давайте.